Yo, Michael Jackson, assalomu alaykum. Son aytsanglar, pul yutib olasizlar. O'zbek, oy, son aytib keting, pul olasiz. Siz. Yo'qmi, qo'y. Turmaklar dud ekan ekan. Yangi yo'ldamiz, do'stlar. Usta akalar, son aytinglar. Yo'q, voy, nimani aldaymiz, biz aldaydigan odam emasmiz. Son ayting, man sizga pul bermoqchiman. Bo'ladimi? Bir minut. Birdan 100gacha son ayting. Birdan 100gacha o'tirgan soningiz. Qaysi son ayting? 17. 17 pul sizga. Oling. Yepilli. Ya biz aldaydigan механизатор bizada yo'q, bizada hammasi реальный. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, ha, 17, 10 ming so'm chiqdi, 10 mingni oling. Yo'q, kerak emasmi? Ha, yo 100 ming chiqqanda olardingiz, to'g'rimi? Bo'pti, qarang, menda механизатор yo'q. Bir 10 oxirgi 10 ta videomdan bittasiga like bosgan bo'lsangiz, 1 million beraman. Eng kamida 20 mingtadan like tushyapsizmi? Yo'q, ha, bu kirmaysiz. Agar qarang, agar homiylarimizga подписка bosgan odamga 10 million beradigan odammiz. Bosmagansiz, to'g'rimi? Просто boya qaraganingizga keldim men. Joningiz sog' bo'lsin, charchang, o'yinimiz yoqdimi? Haqiqatmiga shuni ayting, charchamang. Do'stlar, qaranglar, keyin ishtirokchilar bo'lishi mumkin. Shuning uchun shu ko'rib turgan videolarga like bosinglar va homiylarimizga подписка bosish esdan chiqmasin. 10 million pul sizlarniki bo'lishi mumkin, do'stlar. Qani go.